farzandlarimiz safardagi hammasi sog' salomat bo'lsin. Tan joni sog' bo'lsin ilohim. Koronaviruslardan, Allohning balo qazolaridan, hamma narsadan o'zi asrasin, o'zi panohida asrasin. Tan jonlari sog' bo'lsin, aql jon bilan najm mahallarini ham topganlari to'ylarga, yaxshi kunlarga, yaxshi oylarga buyursin. Allohning o'zi qo'chaqarsin. Masa Adhamjon bilan muborakalar ham farzandlarini orzu havasini ko'rib rohatini ko'rsin. Safardagi o'qib yurgan Sarvarjonimiz ham yaxshi yigitlar bo'lib, insonlar bo'lib yuribdi, yetibdi. Unga ham yaxshi qizlardan chiroyli ota-onani, qaynota-qaynotani hurmat qiladigan, izzat qiladigan qaynopalarni, qaynsingillarni, qaynoqalarini kelganda xush kelibsan deydigan qizlardan nasib etsin. Yashang. Kelajagimiz parloq bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, hamisha to'kin sochin tilak bo'lsin. Yashang o'jalar, siz ham murja uzoq bo'lsin. Mana bosh puli mana mana sumalaklarni. Shu yerga yetishiga ancha sababchi bo'ldingiz, rahmat. Rahmat, yashang sizga ham rahmat. Sizga ham rahmat. O'tinlarni qilib, suvlarni olib kelding. Rahmat, yashang. Onajonim qulluq bo'lsin sumalaklar endi. O'ynab kulib bola chaqamizman, azobimni ko'rib bolalarim. Ovqatimizda qilmaydi keng. Hamisha o'ynab kulib yuribsiz. Rahmat, o'tiraman sizga. O'ti yaxshi. Qaynab turibsizmi? Keldi. Haqdagi shukr. Jellarim rahmat. Oxinjonga kecha rahmat. Bir sotdi. Hamma jin nazmonlar ham yaxshi nomlari. Rahmat. Bildim ular. Ha? Dol olib qo'yamiz bittani bekitib podvalga. Xudo xolam mana bosh bo'lib kecha kelgan rahmat mujo. Mujo uzoq bo'lsin. Xudo bo'y kecha kelaman dedi, rahmat. Mana o'tinlar zo'r bo'ldi mana, shim. Hammangizga rahmat. Tushimga yana bo'ladi, xudo xolasa. Rahmat, yugurib yurish shunchalik harakat qildi. Ruslanxon? Ruslanxon, ma, sumalak yaladingmi? O'qib ko'rdi. Sumalak yaladingmi? Sumalak yaladingizmi? Qani o'zingni ochchi, ko'raychi. Qani, voy, voy. Gulijonchi, mang. Yalamadim. Yalamadim. Rahmat.